assalomu alaykum hurmatli talabalar nafas tizimi insonning yashash uchun zarur bo'lgan organlardan iboratdir bu organlar orqali biz havo olish va uning ichidagi oksigenni qabul qilish shuningdek oksigenli havoni vazn va haroratni moslashtirish imkoniyatiga ega bo'lamiz nafas olish jarayoni nafas olish havoni o'rgan tizimiga kirish gaz almashish jarayonidir ushbu jarayon burun yoki og'iz orqali kirib uning temizlanishini ta'minlaydi nafas organlari nafas tizimi bir qancha organlardan iborat bo'lib bu organlar havo almashish jarayonida yordam beradi ularni tashkil etadigan asosiy organlar orasida shunday organlar mavjud yutmoq bronx bronxiole va alveolalar. yutmoq havo almashishga xizmat qiladi bronx va bronxolilar esa havo o'sib yurishini va yolidan havo almashishni ta'minlaydi. Alveolalar esa oksigeni yirikarlik yuzaga keladigan o'zgarmas tishlardir Almaşiş, gaz almashish nafas tizimi havo va qon o'rtasidagi gaz almashishni tashkil etadi nafas olish jarayonida nafas olingan havodagi oksigen alviolalarning ipaklari orqali qon o'rtasiga diffuziya bo'lib kiradi shuningdek nafas olingan gazlar hammasi o'sadi mukus membranalar va tsiliya nafas yo'li ichida mukus membranalar bo'lib ular mukusni ishlab chiqaradilar mukus partikullarni allergenlarni va mikroorganizmlarni to'plab qo'yishga yordam beradi siliyalardan iborat zarralar esa mukusni yuqoriga yo'l olish bilan birga kordinatsion holda harakatlanadilar bu jarayon mukusni yuqoriga yo'l oladi va havo yo'lida qolgan partikullarni yuqoriga olib tashlaydi nafas organlarining tuzilishi xususiyatlari va gigiyenasi haqida tushuntirish bilan biz nafas organlarimizning sog'ligi va yaxshi nafas oluvchi bo'lishimizni ta'minlaymiz bo'lim yakunlandi keyingi bo'lim o'pkaning tiriklik sig'imi